Men kitob o'qishni yomon ko'raman. Kitoblar juda ham uzun yoziladi, hikoyalari juda ham uzun. Men ichim siqilib ketadi desangiz, Yigit va nomus asari aynan siz uchun. Nimaga? Chunki bu kitob qisqa-qisqa hikoyalar bilan boshlanadi va asosiy qissasi ham unchalik uzun emas. Kitobda bir qiziq hikoyatcha bor, juda ham kichkina. Atigi bir 4-5 ta gap. Bitta kambag'al xotin bo'ladi va xotin eridan so'raydi. Adasi, boyib ketsak nima qilasiz desa, er aytadi, yarim hazil, yarim chin. Agar boyib ketsak, hamma boyvachcha qilganidek, uyni ikkita qilgandek, xotinni ham ikkita qilamiz-da, deydi. Va vaqtlar o'tibdi, ammo ular na boyibdi, na kambag'alchilikdan chiqibdi. Nega bilasizmi? Chunki xotin o'sha kundan boshlab kechalari Allohga: "Ey Alloh, bizni shu faqirlikdan chiqarmagin. Ilohim, faqat shu holimizcha qolaylik" deb duo qiladi. Agar siz menga bunaqa asarlar yoqmaydi, menga detektiv asarlar yoqadi desangiz, unda ham men shu kitob tavsiya qila olaman. Nega deganda, bu kitobda ham detektiv hikoyatchalar, ham detektiv sujet ketadi. Bitta detektiv hikoyadan men sizga misol keltiraman. Bir kuni prokuror boradi, tergovchi. Tergovchi boradi, borishsa ikkita bola o'lgan bo'ladi. Ya'ni bittasi hali chaqaloq, bittasi esa hali kichkinagina qizcha. Ikkalovi ham o'lgan bo'ladi. Eng qizig'i, ikkalovi bir-birini quchoqlagan tarzda halok bo'lgan bo'ladi. Hamma qotilni ularning onasi deb o'ylaydi. Nega bilasizmi? Chunki qo'shnilar nechidir marta er-xotin janjalni eshitishgan bo'ladi. Masalan, bir kuni bitta qo'shnisi aytadi, ular tez-tez janjal qilardi deydi. Nima deb bilasizmi? Ayoliga er nuqul baqirar ekan. "Men sen bilan faqatgina shu ikkita farzandim uchungina yashayapman. Senda ko'nglim yo'q" deya baqirar ekan har kuni. Holbuki janjaldan keyin ayol shifoxonaga tushib qoladi. Va uni qarangki, ayol ketgandan keyin uning farzandlari shu tarzda bir-birini quchoqlagan tarzda halok bo'ladi. Qotilni esa hamma onasidan deb gumon qiladi. Nega? Chunki ayol zardasidan farzandlarini o'ldirib qo'ydi deb o'ylashadi. Ammo buni qarangki, oddiy bir kichkinagina telefon bu qotillikning sirini ochadi. O'sha kichkinagina telefonda hech qanaqa shubhali raqamlar, hech qanaqa shubhali rasmlar bo'lmaydi. Faqatgina yozib olingan ovozli xabar tergovchining e'tiborini tortadi. U ovozli xabarda nima deyilgan deb o'ylaysiz? Aynan o'sha ovozli xabar orqali shu ikkita bolaning qotili topiladi. Bu hikoyaning oxirini o'zingiz o'qib bilsangiz bo'ladi. Bu yerda asosiy qissa Yigit va nomus qissasining o'zi. U qissa atigi shu 50 bet chami chiqadi xolos. Lekin sujeti juda ham qiziq va o'tkir. Yigit va nomus bir qarashda sarlavhasi odamni e'tiborga tortadi. Aslida bu qissadan maqsad ham Yigit va nomus masalasini asosiy planga olib chiqish edi. Tasavvur qiling. Otangiz halok bo'lyapti va sizga qarata "Sendan rozi emasman" deya aytayapti. Holbuki siz otangizning bir paytlar juda ham erka farzandi bo'lgansiz, sizni doim yaxshi ko'rgan, hattoki o'g'il bola bo'lsangiz, uylanayotganingizda sizni uylantirib qo'ygan, hattoki kelinga ham yomon gapirmay o'g'limga ichib kelsa ham deb aytgan. Mana shunday oti vafot etayotgan paytda o'g'liga qarata "Sendan rozi emasman" deydi. Va mana shu rozi emasman degandan keyin o'g'ilning ahvoli nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Buni ham qissani o'qisangiz bilib olasiz. Yana eng qizig'i, aynan mana shu Yigit va nomus qissasida shunaqangi bir holat keltiriladiki, siz shunchaki ko'chadagi bir homilador ayolga siz yaxshilik qilaman deb ertasiga hayotingizda umuman boshqacha vaziyatlar bo'lib ketadi. Qanaqadir qimorbozlar to'dasiga tushib qolasiz, qanaqadir mojarolarga aralashib qolasiz va hattoki mana shuni ketidan siz kasalxonaga yotib qolasiz. Kerak bo'lsa operatsiyani o'tkazasiz boshingizdan. Shunchaki yaxshilik qilamandir. Asari bosh qahramoni Rustam va asar oxirida Rustamning hayoti mayli bu yoq sir bo'lib qola qolsin. Nima deb o'ylaysiz? Rustamning taqdiri qanaqa kechadi? Bu asarni o'qib bilsangiz bo'ladi. Rustam aslida hech nima qilmaydi. U shunchaki ko'chada bir homilador ayolga yordam beradi, unga uy beradi, uni davolaydi. Lekin evaziga u yaxshilik ko'rmaydi.
asarning shakliga keladigan bo'lsak, shakli juda ham oddiy, tili juda ham sodda va tugun va yechim shu tarzda sizga oson tarzda va kutilmagan tarzda yetkaziladi va oxiri umuman siz kutmagan tarzda boshqacha yakunlanadi. Demak, muallif bu asar bilan sizga nimani yetkazmoqchi? Umuman bu asarni yozishdan Erkin Malikning maqsadi nima edi? Erkin Malik boshida kichkina hikoyachilar bilan boshlaydi. Ya'ni siz boshidayoq asosiy qissaga o'tmaysiz. Ya'ni boshida kichkina hikoyachilar bilan boshlaysiz va asarga to'satdan qiziqishingiz ortadi va eng muhimi hozirgi kundagi oxirgacha bora olmaslik kabi bahonalar bu kitobda sizga o'tmaydi. Nimaga? Chunki juda ham qisqa beriladi hikoyalar, eng uzuni ham atigi 2 bet bo'ladi. Mana shu tarzda sizga ibratli, ham detektiv, ham ta'sirli hikoyalarni sizga yetkazadi va bu narsa muallifning asosiy maqsadi edi, ya'ni kitobni ichiga sizni kirgizib qo'yish. Va asosiy qissaga kitobning o'rtasida yetib borasiz va asosiy qissaning nomi Yigit va nomus. Endi shuncha kitob maqtadingiz, shuncha kitobga qiziqtirdingiz, endi buni qayerdan olamiz desanglar, yurtimizdagi xohlagan kitob do'koniga boring va sotib oling. Agar siz Toshkentda yashasangiz, kitobdor do'koniga kelib sotib olsangiz bo'ladi. Agar yo'q, bora olmayman, vaqtim yo'q desangiz, quyidagi raqamlarga telefon qilsangiz, buyurtma qilsangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa, Telegram orqali yozsangiz, sizga yetkazib beriladi.